Ana mahkem Kudret Koca ki. Kafkarı kralı Kudret Koca Paluan. Sardarya oynadı Bahadır Hakemiz'le yine eksiz bir izonu bulam. Ana mahkem Kudret Koca ki mahkem. 60 yaşlı Paluanımız mahkem. Ana halallı. Paluan da zarı. Paluan da zora attı zora. Avadını biliyorsun. Kudret Hoca Paluan, Sardarya Ayna Zavut. Bahadır Hakemizning. Leksus Brezon'u bulan. Köpkere Kralı Kudret Hoca Paluan. Kıvar seyre arkadaşlar avadını biliyorsun. Kudret Hoca Gekelin. Salındı. Kudret Hoca Hakemizge. Respublika Uloq Ko'pkari federatsiyasi hamshiraga topshiradi. Akbar aka betonchi. Hamdan qo'yilgan. Ochib qo'yinglar o'rtani. Biz ham ko'raylik. Hoja aka Xudoy qo'ya palvonga. Qarsaylar! Sardariya o'ynadi va Bahodir akamizning Lexus Prizoni bilan. Qudrat Xudoy palvon! Avvalini bersin, qaramang. Ana Abdulla so'zga navbat endi. Bir tabriklab qo'ying polvon akani. Xo'jaga tabrik. Rahmat. Mana bugungi Toshkentda o'rtacha chiqdi o'yini oxirini Qudrat Xo'ja akamiz mana Akbar akamiz qo'ygan yonimizda mana Akbar akamiz bir xonali kvartira deb qo'yuvdi e'lon qilgandik. Mana oldimizda Xudo xolasa Xo'ja akamizga shu inson solgani uchun 3 xonali kvartira deb kalit topshirdi Xo'ja akamizga. Tabrik Xo'ja aka. Rahmat. Islom polvon, gavyo. Ustoz shogirdlar, malades. Tabrik Xo'ja akam 3 xonali kvartiraga soldi. Mehmonlar xush kelibsizlar. Umringiz uzoq bo'lsin, kelib turaveringlar shuna qilib. Abdulla sizga ham rahmat. Charchamangiz. Xalq xizmatidan charchamang. Ayşe akamga katta rahmat. Pahlavon ham kelajakda buyuk pahlavonlardan bo'lsin. Beka. Ana dadalari. Akbar akamizga rahmat. Xudo xolasa bahorga yana to'y qilaman deyapti akamiz. Xudo xolasa. To'y qilaman deyapti Xudo xolasa. Bugungi to'yimizda shu jo'shqinlashtirgan bir fayzli qilish o'tishida katta hissa qo'shgan mana shu kvartira ham tikkan akamiz mana shu inson bo'ladi. Aka ishingizga omad sizga ham. Martabangiz ulug' bo'lsin. Aka charchamang. Xo'ja aka tabrik yana bir marta. Tabrik. Qozog'istondan. Mana Rani Xo'ja shunaqa to'ylarga yetsin. Mana shu yoshlar yaxshi niyatiga yetsin hammasi. Kelajakda katta palvonlar bo'lib yetishsin yoshlar. Rahmat, sağ bo'linglar. 60 yoshida kvartiraga soldi, gap yo'q. Tarixiy, Xo'ja akamizga kitob yozsa ham bo'ladi.